Avvalambor, assalomu alaykum hammalaringga. O'yin haqida to'xtaladigan bo'lsak, bugun nima deydi? Ikki xil taym guvohiga aylandik. Bugun chunki ikkita yonma-yon jadvalda yonma-yon turgan jamoalar to'qnash kelgandi. Bugun 6 ochkolik o'yin bo'ldi. Bu yerda bizning nima desam o'yinda bir jamoa birinchi raqamli bo'lib, birinchi bo'limda yaxshi harakat qildik. Afsuski, ikkinchi bo'limdagi tezkor gol bizni rejalarimizni buzdi. I bu yerda nima dedi? Qo'pol xatolar o'sha Metallurg jamoasi foydasiga o'ynadi. O'ylaymanki, bu yo'qotilgan ochkoni biz o'rnini to'ldirishimiz kerak, lekin nima bo'lganda ham ikkinchi davrani nima deydi, uydagi o'yinda mag'lubiyat bilan boshlash juda alamli. Men o'ylaymanki, yigitlar bunday vaziyatdan tezroq chiqib, biz murabbiylar shtabi shu ustida bugundan o'sha ertadan ishni boshlaymiz. Yigitlarda birinchi davrada bo'lgan kabi nima deydi, omadni yaxshi nima deydi, kayfiyatni qaytarishimiz kerak tezroq. Endi Metallurg jamoasi ikkinchi bo'limda bizni o'zimizni xatolar ustida bizni jazolashga harakat qildi. Ularda hamma narsa o'xshadi deb o'ylayman. Ikkinchi bo'limda biz agar to'liq olayotgan bo'lsak, xavfli vaziyat yarata olmadik. Unga raqibimiz imkon bermadi, chunki hisobda oldinda bo'layotgandi. Endi bu yerda bahona qidirish shart emas. Futbolda hamma narsa bo'lib turadi. Agar biz birinchi bo'lib to'p kiritganimizda edi, o'yin boshqacha tus olishi turgan gap edi. Shuning uchun mag'lubiyatni tan olish ham bu ham mardlikka kiradi deb o'ylayman. Rahmat. No, endi avvalambor maydon holatiga endi javob beradigan shaxslar bor. Endi maydon holati bu davlat imtihonlari o'tkazilgan sababli maydonimiz bugungi kunda yaxshi holatda emas edi. To'g'risini aytganda biz ham faqat kecha bir kun shu maydonda mashg'ulot o'tkazdik. Endi futbolda mana birinchi o'rinda maydon, futbolchi uchun, murabbiy uchun maydon birinchi o'rinda turadi. Endi bu yerda masalan hozir maydonni rukach qilish noto'g'ri, chunki ikkita jamoa ham shu maydonda to'p surdi. Bizda birinchi bo'limda o'xshamadi. Masalan, yaratilgan imkoniyatlarni golga aylantira olmadik. Metallurg jamoasi o'z imkoniyatidan foydalanib ketdi. O'shaning uchun endi hozir maydon holati uchun biz yutqizdik deyish noto'g'ri bo'ladi, chunki ikki jamoa ham shu maydonda harakat qildi. Lekin opshi nima deydi, olib aytadigan bo'lsak, har qanday jamoa, har qanday raqib futbol yaxshi maydonda o'ynaladi. O'shaning uchun bu yerda nima deydi, bu ham biz davlatimizni qaror qilingan, qabul qilingan holatdan biz ustun tura olmasdiki, bunga javob beradigan, shug'ullanayotgan nima deydi, klub rahbarlari, shahar stadion rahbarlari bor. O'shaning uchun bu yerda men bironta ortiqcha fikr bildirishim noto'g'ri deb hisoblayman. Endi agar e'tibor bergan bo'lsangiz, biz adashmasam bor yo'g'i Toshkentda markazlashgan holda o'tkazilgan endi chempionat deymiz, oxirida biz Toshkentda faqat bitta hujumchi bilan harakat qildik. Lekin ungacha biz hamma o'yinlarda, uydagi o'yinlarda biz ikkita hujumchi bilan harakat qilayotgandik. Ha, bugungi taktikamiz ham nima deydi, raqibga ko'proq bosim o'z zonasida ko'proq bosim o'tkazish kerak edi. Birinchi bo'limda o'xshadi, ikkinchi bo'limda o'sha bizda hech narsa o'xshamadi. O'shaning uchun hozir bitta hujumchi, ikkita hujumchi, bitta chiqqanimizda ham, ikkita chiqqanimizda ham baribir qanday natija bilan tugashdi biz oldindan bilmasdik. Lekin
Uyda o'ynayapsiz, futbol muxlislar uchun o'ynalgandan keyin uyda baribir hujumkor o'ynashga harakat qilish kerak. Ну, endi natija, turnir, jadval masalan, shuni taqozo qilib turadi. Bugun kim yutsa, nima deydi, bu peshqadamlar safida o'rnini saqlab qolardi. Ну, endi hali oldinda yana 11 ta tur bor. Hammasini to'g'rilasa bo'ladi. Nima deydi? Shunga harakat qilamiz biz.